21 test kimyoviy bog'lanish azot kislorod va ftor ketma ketligi berilgan azot kislorod ftor demak ushbu qatorda bog' karraliligi va bog' energiyasi qanday o'zgaradi bog' karraleligi bu ikkita atom o'rtasidagi kovalent bog'lar soni bog' karraliligi agar ftor molekulasiga qaradigan bo'lsak ikkita ftor o'rtasida bitta kovalent bog' bor kislorodga qaraydigan bo'lsak ikkita kislorod o'rtasida ikkita kovalent bog' bor azotda esa uchta kovalent bog' demak bu yerda de bog'ni karaliligi birga teng bu bir yerda ikkiga teng azotda esa uchga teng demak bog' karaliligi kamayyapti azotda uchga teng kislorodda ikkiga ftorda birga teng bog' karaliligi kamayyapti ho'p bog' karaliligi kamayadi degan javoblar a va d variantlar ketyapti hozircha mana bu ikkitasi b va s esa xato bo'ldi chunki ortadi bog' karaliligi ortmaydi kamayadi endi bog' energiyasi qanday o'zgaradi bog' karraliligi kamaysa agar bog' energiyasi ham kamayadi Bog'ning karraliligi qancha katta bo'lsa bog' energiyasi shuncha katta bo'ladi bog' energiyasi nima degani o'zi mana shu molekulani atomlarga parchalash uchun kerak bo'ladigan energiya ya'ni shunaqa energiya berasiz bu yerdagi bog'larni bir uzib yuboradi va ikkita azot atomiga parchalanadi ushbu molekula mana shu energiya shu yerda mana shu uchta bog'ni uzish uchun kerak bo'ladigan energiya demak bog' energiyasi hisoblanadi bu yerda ikkita bog'ni uzish uchun beradigan energiya uchta bog'ni uzishga qaraganda kamroq bo'ladi va bitta bog'ni uzishga sarflanadigan energiya mana bu yerdagi ikkita bog'ni uzishdagi energiyadan ko'ra kamroq bo'ladi demak bog' energiyasi kamayib boradi va bog' karaliligi ham kamayib boradi agar bog' karraligi kamaysa energiya ham kamayadi har doim demak ajoyib bo'lishimiz kerak bog' energiyasi kamayadi va bog' karaligi kamayadi degan javob bo'ladi